Assalomu alaykum hurmatli tumanimiz ahli, aziz nishonliklar. Xabaringiz bor, so'nggi yillarda tumanimizda har bir sohada, jumladan xususan xalqimizning haqli e'tiroziga sabab bo'lgan yomg'irli havoda, loy, issiq kunlarda chang bo'lgan yo'llarimiz ravon bo'lib, asfaltlashtirilib bormoqda. Aholining uy-joyiga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida tumanimiz markazida ko'p qavatli uylar qad ko'tardi. Ko'plab mahalla fuqarolar yig'inlar, jumladan Oqoltin, Shirinobod, Ko'ksoy, Nobahor mahalla fuqarolar yig'inida suvga bo'lgan ehtiyojni yaxshilanib, 20 yil deganda suv chiqarilib, aholi murojaatlari ijobiy hal etildi. Suv chiqarib boshlagandan keyin aholimiz tomorqalaridan unumli foydalanib 50-60 milliongacha daromad olib boshladilar. Bu ishsiz yoshlarimiz yoki aholisini daromad olib kelishiga sabab bo'lib, mahalla hududi kambag'allikdan xoli hududga aylantirildi. Hurmatli fuqarolar, asosiy ravishda kelib tushayotgan murojaatlarning oldini olish maqsadida tumanimiz hokimi boshchiligida barcha tashkilot rahbarlari bilan birgalikda va biz deputatlar hududlarda reja grafik asosida sayyor qabullarni izchil ravishda davom ettiramiz.